3 kunda kelaman otajon deb duolarni olib chiqdim. Lekin ishim ko'payib, ishim bitmay 5 kun bo'lib ketdi safarim. Xabar beray desam imkon yo'q, u paytlarda telefon yo'q, o'zim ham hafsala qilmadim. Xullas 5 kun deganda kirib keldim. Hovliga kirib kelsam, to'rda so'rida otam o'tiribdilar. Yaqinroq borib salom berdim. Assalomu alaykum. Otam boshlarini quyi qilib, qo'llarida tasbeh shu darvoza tarafga qarab o'tirgan ekanlar. Shu meni ko'rishlari bilan padaringga la'nat deb so'kishni boshladilar. Indamay otamga qarab yuraverdim. Bir qadam qolganimda tizzalab endi ko'rishamanmi desam, boya hayqirib so'kayotgan otam endi dod deb yig'lashni boshladilar. Bo'yinlarimdan quchoqlab, hidlab, buncha meni qiynading bolam deb yig'lashga tushdilar. Otajon, axir yosh bola emasman-ku, ishim ko'payib ketdi. Ha bolam, men uchun bolasan-da hali deb. Qora aka, man shu yoshga kirib otani so'kishligi bu yomon ko'rganidan emasligini endi bilibman. Ba'zi bir yigitlar xafa bo'ladi-yu, otam so'kaveradi deb. Xafa bo'lmanglar. U yaxshi ko'rib ketyapti ota.